Yo'ma-yo'. Uyga necha pul qolibdi? Hech qancha qolmabdi. Nima qilsam bo'ladi? O'tirib o'ylash kerak buni. Nima qilsam bo'lar ekan? Nima qilay obunachilar? Voy, yo'ma-yo', bir dalashayim. Ana BMWni sotsammi yoki Kamazimni sotsammi? Yo'q, ishga ketamiz, ishga chiqamiz. Mana ketdik Kamaz bilan. Birinchi mana kalitini olamiz. Har ehtimolga qarshi mana buni olib qo'yamiz. Keyin ключ. Ozgina yeyishga non ham olish kerak. Mayli, bir dona. 6 dona olamiz, yetar. Ketdik obunachilar endi. Ishga, ishga, ishkal bo'ladi. Ishga, bacha ishga kiradi. Bacha ishga kiradi. Hozir buni chiqib. Benzinni ajoyib turishini qaranglar. Oy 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 oy, benzin jam. Asalcham. Kamazimizga mina olamiz birinchi. Endi bag'ini pasaytirib qo'yaman. Obunachilar, chunki sizlar ana sizlar ovozini eshitmasligingiz mumkin meni ovozimni. Qani ketdik. Ko'paytiramiz. Eshik yopamiz. Lekin gai turgan bo'lishi mumkin. Aytdim-ku. Mayli. To'xtatmasa bo'ldi. To'xtatdi. Va urib oldim. Voy, gayini urib oldim. Jarima qo'llanmasa bo'ldi endi. Endi pulim yo'q choliga. Assalomu alaykum, Gayit tog'a. Alaykum. Hozir kompyuterni urib olganman, bilasanmi? Yo'q, zo'r Gayit tog'a, siz zo'r olibman. Ya, asab o'ynamay yurgan. Bir kun ishlayman, shtraf solaman. Qo'shni puliga gaplamayapman. Ha, aka, siz 24 soat ishlaysiz-ku. 24 soat pulni ishlasiz ham. Nima deyapsan? Ha, bo'ldi, bo'ldi, aka, sizga aytganim. Ha, mayli aka, men ishga borishim kerak edi. Sog' bo'l. To'xta, to'xtanglar aytgancha. Gay. Gay aka. Ha, mashinamni indamaysan faqat. Yo'q, mashinangizga bitta rasmini chalib ko'ray. Xo'p, faqat bir dona. Ya, ruxsat bitta donachilar. Ochiq ekan. Ay, mayli. Qiyinligini qilmayman. Hozir buni ana bir ikki kuchetdi. Qaranglar. Ana, onachilar, nima eshitdinglar? Rahmat. Gayit tog'a, qo'shnim. Arzimaydi. O'rnidan odam chiqib. Ha, nimaga to'xtatib o'tiribsiz? Yo, brat, sizga ish Kamaz bor ekan. Ish kerak emasmi? Ish kerak, конечно, ish kerak. Yo'lga chiqdim. Hayron tosh qo'yapsizmi? Ovoz, nima boshqacha gapirilyapsiz? Ha, tomog'im qisilib qoldi. Ana toshmi? Ha, o'sha tosh. Borib nima qilishim kerak? Uni olib trassadan trassaga yurmay, to'g'ri trassalab ketasan, bitta odam chiqadi menga o'xshagan. O'sha odamga berasan. Ana obunachilar, bir ekanmiz. Endi zapirib. Oh, mazza. To'xtaymiz. Burilib ketdik. Mayli. Baribir ish kerak edi. Sog' bo'lgandan keyin bo'ladi, pauzani yoqaman. Kirkani ham zo'rini berib qo'ydi obunachilar, qani. 1 2 3 ketdi. Ungacha xayr. Oh, salkam. Bir 30 ta tosh otdim. 30 ta bo'lsa kerak. Ana ketdik. Ketdik. Ah, to'g'ri dedidan, to'g'ri dedi. Uyandirar ekan. Man brat deyman-da, mana shu bratni deyman-da. Parasan to'g'ri qayrilmay. O'ldirib qo'ydimi cho'chqani? Bitta rosa qachon tugaydi baqqa? 2 soatlab yurishim kerak. 2 soatlab yurishim kerak. Chạy tôi cái giặt tổ. Voy. Borgandan keyin gelikcha haydaymiz-da. Gelik deyapman. BMWchan. Ya qoching aka. Qoching. Qarab turibdi menga. Hozir tushganini urib taylamayman men. Aka, zo'r. Senga pravar kim berdi? Ya o'zim ana o'qib olganman, o'qib olganman. Ya, ya urayotibman. Ya. Ya. Ha, aka, nima bo'ldi? Ko'rdingizmi? Nima bo'lganini o'zi ko'rdingizmi? Jim o'tiring. Obunachilarga aytmang. Aytgan o'sha o'zi. Bo'ldi. Endi tushiramiz, hozir tushirib olay. O'zi nima qildi menga? Mashinadan chiqasan, mashinadan daraja eshik ochiraman. Hay, ovozingiz boshqacha qilib gapirar ekansiz. Ey, tufaysiz. Ketdik, eshikni ochamiz, gay tog'ani mashinani o'g'irlaymiz. Savol qilamiz. Rahmat, arzimaydi. Odamlar u odamlar. Qoch, endi o'ldira, endi o'ldira, haqiqiy o'ldira, endi qochmasam. Voh. Gayi tog'a bor ekan. Gayi tog'a bor ekan. Assalomu alaykum. Ana endi BMW sekin. Ya, sal qoldi. Tushamiz. Kamaz o'chirib. Keyin ikkinchi qismiga qanday Kamaz oling. BMW kalitchani olib chiqay. Bir yil olmabman kalitchani onasini. Hozir baqa padis bag'iga ichidi. U yoq bunday chiqamiz. Ancha qishib ketadi. Iyo, tushib ketyapman. Bunday chiqamiz padisni o'rtasiga. Ya, tushib ketyapman. Uzr, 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 uzr. Bunday chiqamiz. Padisga kirib. BMWchan olamizda. Pasif bilan guz ishlab keldim. Bu ham qolsin, bu ham qol. Kamazimni o'zi urib taylamabdi ekan mana u. Cho'chqa pasaq taylamabdi ekan. Mashina olamiz mana bu bilan. Har holda Endi yuguringlar. Ko'rasan. Endi yomon bo'ladi agar urib taylaganmiz. O'ldirib ketgan bo'lsa undan ham Xudoga shukr, ya'ni hali ham turibdi ekan Kamazim. BMW bilan sayr qilamiz. Gay tog'am nima ekan? Yurmayapti. Mana shodlik qilamiz. Qanday gay tog'a? Qanday? Gay tog'a bilmasangiz darflaq deylaman men. To'xtatamiz ekan. Obunachilar, hozir bitta akamiz keladi yonimizga, u tarafchi mashina akamiz, bular tashlab ketadi hozir nima. Ya. Cho'chqalar yon to'layotibdi, lekin qaysi biri mayli hozir akamiz kelmasdan hozir poyga mashina. Obunachilar, mana BMW mashinasini olib tashlab ketdi. Buni kaliti yo'q ekan. Uyim senga dedi menga. Bu uchib qolmaymi? Mana ketdik. Ko'rib turibsizlar, kaliti yo'q. Qo'y. Arosh. Yo, endi qoch. Che nah uralasanmi? Che. Che nahvoy. Che nahvoy. Che. Uralasanmi? Chichuvol. Men kelyaptim deyman nima bu? A. Menga kelyapti ekan. Birov o'ldirib yuborish kerak. Maye. Ammangni uyiga. Kaliti yo'q ekan buni. Yopib tur, men hozir podyezddan yo'qol. Urmay. Urma. Ketdim men. Yo'qol. Hozir buni olib ketaman bilan shu piyolaga. Hammamda BMW mashinchalar. UAZ olamiz, UAZ. Ikkinchi qismiga u. Yo, yo kirib ketdi. Yo. Yo kirib ketdi. Kamaslarga kirib ketdi. U arang chiqarib oldim-ku. Eshik yopib qo'yamiz. Zavod qolaversin. Nima, bu ham kalta yo'qolib qolsa yomon bo'ladi. Yugurib trassadan sakrab, sakrab borib qilamiz. Uchib qolamsan. Benzin qo'yma, uchib qolsa nima qilaman men? Benzin qo'yma, uchib qolsa. Ketdik. Vah, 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 ini. Vah, ini sekin, yana qo'y. Men kalit sig'ar ekanmi? Men do'stim любой kalit sig'adi otudi. Endi kalit yo'q dedi. Ana. Hozir bir doshini ko'tarib ko'paytiraman. Mana buni doshini eshitasizlar. Mana zavod bo'lib turibdi. Bu esa hozir o'chirdim. Hozir buni ham kirib o'chiramiz. Sekin arqa olib turib bo'ldi, yetar. O'chirdik. Mana shuni signal boshamasa. Ana. Tarvuz keldi, tarvuz deb yursam ham. Hozir turish boya kamitirdi mashinani olib, cho'tka qilib videochalarni olib aylanamiz. 1 2 3 ha ketdik. Yo'q, bu ham sig'ar ekan. Qoch. Qoch, joyi keldi, qoch. Yo'q. Ko'rmang, brat, Toshmat aka. Joyi ketdi uyga. Bu mashina menga qoldi, ketdik endi uyga boramiz. Joyi bo'laman endi. Hazillashdim, bu mashina o'zimga emas. Toshmat aka aytdi, olib borib qo'y mashinamni degan. Uyga olib borib qo'y dedim. Mana olib borib ozgina parkovka qo'yay. Parkovka. Parkovka. Mana oldimga Kamaz, arqamda yana meniki. Bu ham meniki. Bu Toshmat akaniki. Ketdik. Do'stlar, videom yoqqan bo'lsa, like bilan podpиска bosib keting, jigarim, jigarim, qani ketdi. Ikkinchi qismi 10 ta obuna, 10 ta obunachi kutaman va 10 ta like kutaman.